Aza qildinglarmi? Salomat. Alloh qabul qilsin. Alloh qabul qilsin. Mana bu ne'mat sizlarga nasib qildi. O'sha boshda birinchi, ikkinchi qatorda. Alloh qabul qilsin. Alloh qabul qilsin. Xursand bo'ldik. Salomat. هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Qo'lim boshi zamon bo'lsin, sog' salomat yuring. Hamisha shunaqa yaxshiliklarda Allohning o'zini chiroyli vazifalarini bajarishda o'zingiz bosh bo'ling. Yana ham bundan ham chiroyli amallarni chiroyli bajartirguvchi sizni bir sababchi qilib bizga bosh qilib qo'yibdi. Sizga mingdan ming rozimiz. Hamma kunlardan xursand bo'lib, chiroyli go'zal holatda amallarni bajardik. Hammamizdan Alloh rozi bo'lsin. O'zingizdan ham Alloh rozi bo'lsin. Yana shu chiroyli Madina Munavvaralarga kelishlik hamma shu joydagilarga nasib qilsin. Oilalarimiz bilan, bola chaqalarimiz, barcha yaqinlarimiz bilan yana kelishlik hammamizga nasib qilsin. O'limi hamisha Allohning iymonini bundan ham ziyoda qilib, Allohim o'zi qo'llasin. Allohni yaxshi ko'rgan bandalaridan qilsin. Shu chiroyli masjidlarda imomi bo'ling ilohim. Amin. Robbil alamin. Alhamdulillahi robbil alamin. Vassalatu vassalamu ala sayyidina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajmain. Allohu akbar. Halolidan bersin. Ko'plab bersin bolalar. Hammani ota-onasi shu yerga kelsin. Amin. Rahmat. Salomat. Bersin. Martabalaring bundan ham baland bo'lsin. Bo'y to'kkan bola. Onangizni ham jonlari sog' bo'lsin. Masjid qilgan hammamiz ajr savoblarimizdan bahramand qilsin. Amin. O'tinishlaringizni ham. Meni ham farzandlarim, nevaralarim xuddi sizga o'xshagan dono, bulbul bo'lib, sizni ilmlaringizga o'xshagan ilmlarga ega bo'lsin. Allohu akbar. Necha yoshsiz? Meni ham qalbimga Qur'onlar solsin, ertaga borib meni Qur'on o'qishlari, to'ylari yaxshi bilaman. Bolalaringizga bosh qo'ying, qo'shqaningizga qo'sha qaring. Bolalaringizdan hammasi ul qizlaringiz, nevara chevaralaringiz qo'shqonlar bilan qo'sha qarsin. Doim mandab qilib yurgan harakatingiz, solib yurgan dostoningizni bolajonlar to'ylarga, o'qishlarga kirib diplom to'ylarga, hojilik hoji to'ylarga eshigingiz ochiq bo'lib turaversin, dostonlar ochiq. Hamisha kelgan mehmonlar ana shunaqa yaxshilarga kelaversin. Qilgan ishingiz to'y bo'lsin. So'yganingiz to'y bo'lsin, yeganingiz moy bo'lsin, ichganingiz choy bo'lsin. Xonadoningiz tinch bo'lsin, zamonimiz tinch bo'lsin, osmonlarimiz musaffo bo'lsin. Hamisha sog' salomat bo'lib, hammadan bola chaqalarni yuzlarman, yuzlashib, yuzlashib, yuraklar tomirlarimiz tinch, osmonimiz musaffo, behijolat bo'lib yurak. Mana shunday shariat yaratib bergan podshohlarimizda tanjonlar sog' bo'lsin, tomonlarimiz, O'zbekistonlarimiz gullab yashnab yuraversin. Boshqa davlatlar ham sog' salomat bo'lsin, bari Xudo yaratganda. Qo'shning tinch, men tinch degan gap bor. Qo'shningiz tinch o'tirsa, siz ham tinch o'tirasiz. Umid bilan ko'taraman, doim bilagimda hech umid qo'ymag'in tilagimda Alloh. Tilovchi mendan beruvchi sensan. Men tilaklarimdan to'xtaman, sen berishingni qismat. Biz ham mana shu yerlarga keldik, noumid qilmasin. Biz ham orzu niyatlarimiz, maqsadlarimiz Alloh o'zi yetkazib qo'ysin, sarvarimiz. Hammamiz shu yerga kelib, shu yerlarni ziyorat qilib, mana shu bolam bilan amallarni bajarib ketishlik Allohdan nasib qilsin. Shu bolamni ham omadini bersin. Biz ham yana kelganlarda yana siz bilan uchrashdik, Allohdan nasib qilsin. Amin. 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 Ming rahmat. Ming rahmat. Jonlar sog' bo'lsin. Amin. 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 Umrlari uzun bo'lsin. Amin. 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 Bundan ham ziyoda. Amin. Meni o'g'illarim ham sizni yo'lingizda. Inshaalloh. Ota-onangizga rahmat, ota-onalar rahmat sizga katta. Amin. Yashab yurishsin. Bandalaringizdan, ummatlaringizdan qiling shafoat. Durud bisyorlar sizga bo'lsin. Rasululloh yana chaqiring, yana kelaylik. Xonadonlarimiz tinch bo'lsin, o'g'il qizlarimiz, kelinlarimiz, mahalla kuylarimiz, yurtda olamda yana kelishsin tavobdir. Haj amallarini chiroyli bajarib, to'la to'kis Ka'balarga borib ziyoratlar qilib ketaylik. Sizni bosgan qadamlarda bola chaqalarimiz ham, o'zimiz ham katta qumlarga borib, boshqa bolalarimizni Xudoyo mehnatlari tufayli yana kelishlikni nasib qilsin. Hammamizni tani jonimiz sog' bo'lsin. O'tganlarimiz rahmat, qolganlarni salomat. Qiyomatda ham shafoat aylaguncha avvalo Xudo qo'lovuzda payg'ambar ummatimizga ummat deganiga shukronalar qilib, hamd sanolar. Xudoyo hammamizni ulug' kunlarda, qiyomatlarda shafoat qilsin. Sizlarni ham tani jonlaring sog' bo'lsin. Xudoyo martabalarini ulug' qilib, yigit birinchi Alloh rozi bo'lsin. Alloh qabul qilsin ibodatlarni. Salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar. Alloh qabul qilsin. Alloh qabul qilsin. Alloh rozi bo'lsin. Alloh qabul qilsin. Men ham xursand bo'ldim sizlarni ko'rishinglarni Kecha ko'rib. navbatimiz kelib chiqarib yuborganda rosa xafa. Alloh qabul qilsin. Salomat bo'linglar. Martabangiz Amin. bundan ham baland bo'lsin, Amin. iloyim. Hamma joningiz sog' bo'lsin. Ota-onangizga rahmat. Amin. Salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar. Salomat bo'linglar. Xo'p. Alloh ijobatini ko'p-ko'p nasib qilsin. Amin. Amin. Inshaalloh. Amin. Amin. Katta hojilarda ham birga bo'ling. Amin. بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت